Assalomu alaykum, futbol xilos mantara e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. La Liga Cross qizil kartochka olgan uchrashuvda Real Kataloniya klubini yenga olmadi. La Liga 12-chi turdan o'rin olgan Real Girona bahsi yakuniga yetdi. Mazkur bellashuvda jamoalar 1-1 hisobidagi durangga imzo chekdi. Dastlab 70-chi daqiqada Vinicius hisobni ochgan bo'lsa, biroz o'tib Stuani muvozanatni tikladi. Shuningdek, qaymoqliklar a'zosi Cross 90+1 daqiqada qizil kartochka olib maydonni tark etdi. Mag'lubiyatdan qat'iy nazar Carlo Ancelotti shogirdlari La Liga turnir jadvalida peshqadamlikni saqlab qoldi. Ancelotti hakamlarni tanqid qildi. Madridning Real klubi bosh murabbiyi Carlo Ancelotti Jironiga qarshi 12-chi uchrashuvdagi durang haqida fikr bildirdi. Bu qiyin o'yin bo'ldi, hozirgi vaziyatda bu normal holat, ammo darvozamizga belgilangan penalti bizga qimmatga tushdi. Penalti yo'q edi, Asensio topga qo'li bilan tegmadi. Men u bilan gaplashdim. Bu eng qulay pozitsiya emas edi, lekin u chap qo'li bilan topga tegmadi. Va agar u tegsa ham u tanaga yaqin edi. Bilmayman, hakamlar penaltini qayerdan o'ylab topishdi. Boshqa hech narsa deya olmayman. La Ligada biz qo'limizdan kelganidan 2 ochko kam jamg'ardik. Chorshanba kuni bizda Chempionlar Ligasi guruhida 1-chi o'rinni egallash imkoniyati bor. Biz buni qilishimiz kerak, bu muhim deya Ancelottidan iqtibos keltiradi AS. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsentlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Ten Hag Ronaldoning o'yinidan mamnun. Manchester United bosh murabbiyi Erik Ten Hag Cristiano Ronaldoni topsiz o'ynagan uchun maqtadi. 37 yoshli forward asosiy tarkibda maydonga tushdi va gol ura olmadi. Biroq mutaxassisning so'zlariga ko'ra, u jamoa uchun foydali bo'lgan. Menimcha Ronaldo yaxshi ishladi, birinchi bo'limda u bizning bosimimizni boshqardi, uni uyushtirdi, deydi Ten Hag o'yindan keyin intervyusida. Manchester United West Hamni 1-0 hisobida mag'lub etdi. Barsaning yangi futbolchisi kelasi mavsum klubdan ketmoqchi. Ferran Torres ushbu mavsumda kam o'yinda maydonga tushayotganidan norozi va kelasi mavsum klubni tark etishni rejalashtirmoqda. Taqqoslash uchun Dembele ushbu mavsum barcha chempionatlarda 1131 daqiqa maydonda harakatlangan. Ispaniyalikda esa bu ko'rsatkich 522 daqiqani tashkil etadi. Fichasiyas nashr berayotgan xabarlarga ko'ra, Barcelona Torresning o'rniga Bayerdan Musa Diabini sotib olmoqchi. Fransiyalik vinger ushbu mavsum Nemis klubi uchun 18 o'yinda maydonga tushib, 4 gol va 4 assistni amalga oshirdi. Kante Chelsea'ni erkin agent sifatida tark etishga tayyor. Chelsea yarim himoyasi Ngolo Kante kelajagi borasida bir qarorga kelgan ko'rinadi. Nufuzli insider Fabrice Romano'ning so'zlariga ko'ra, fransiyalik futbolchi London klubini tark etishga tayyor. Kantening Chelsea bilan shartnomasi 2022-23 mavsum oxirigacha mo'ljallangan. Londonliklar yarim himoyachini saqlab qolishni kutishmoqda, ammo muzokaralar oson kechmayapti. Avvalroq matbuotda Barcelona yozgi transferlar onasida Ngolo Kanteni qo'lga kiritishga harakat qilish haqida xabarlar tarqalgan edi. Agar fransiyalik futbolchi erkin agentga aylansa, kataloniyaliklar muzokaraga kirishadi. Bernardo Silva Manchester City bilan shartnomani uzaytirishga tayyor. Manchester City yarim himoyasi Bernardo Silva tez orada klub bilan yangi shartnoma imzolashi mumkin. Avvalroq ma'lum qilingandek, shaharliklar xabarida portugaliyalikning klubda saqlab qolishdan umidvor va unga yaxshilangan shartlar asosida 5 yillik shartnoma taklif qilmoqchi. Manchester City News xabariga ko'ra, 28 yoshli hujumkor yarim himoyachi Manchester Cityda baxtli. Shuning uchun u hujjatga o'z imzosini qo'yishi mumkin. Ramos faoliyatida g'aroyib voqea yuz berdi. PSG markaziy himoyasi Sergio Ramos Paris klubida dastlabki rekordini o'rnatdi. Ispan himoyasi poytaxt klubida barcha turnirlarda dastlabki 30 ta uchrashuvda biror marta mag'lubiyatga uchramagan yagona futbolchiga aylandi.
Bu borda avvalgi rekord PSJning braziliyalik yarim himoyachisi Rai Sousaga tegishli bo'lib, bu futbolchi Parijliklar safida dastlabki 29 uchrashuvda mag'lubiyat ko'rmagan edi. Serxio Ramos uzoq yillar davomida Real sardori bo'lganini yaxshi bilamiz. Tajribali futbolchi 2021-yilning yozda erkin agent sifatida PSJga ko'chib o'tgandi. Joriy mavsumda Ramos PSJ uchun barcha turnirlarda 17 ta uchrashuvda maydonga tushib, bittadan gol va assist muallifi bo'ldi. Messi oltin to'p kerak bo'lsa, mana shu jamoada o'ynaysan. Lionel Messi'nin biografi Guillem Ballage agar Argentinada hujumchi shu paytga qadar 7 marta qo'lga kiritgan oltin to'p sorini ko'paytirmoqchi bo'lsa, PSJda qolish kerakligini uqtirmoqda. Lionel Messi o'tgan mavsumdagi past ko'rsatkichlardan qutuldi. Endi u Barselonada qayd etgan natijalarga yaqinlashib bormoqda. PSJdagi ishlari yurishib ketgan. Argentinalik yulduz ayni paytda kuchli 5lik chempionatlarda gol urish va golli past uzatish bo'yicha 10lik maradan o'tgan yagona futbolchi hisoblanadi. Agar PSJ unga 1+1 ko'rinishda shartnoma taklif qilsa, Messi uni imzolaydi. Leoning o'zi vaziyat oydinlashish uchun jahon chempionatini kutmoqda. Agar u yana bir bor oltin to'pni olmoqchi bo'lsa, Fransiyada qolgani ma'qul deydi Guillem Ballage. La Gazette 30 yoshdan oshgan futbolchilar orasida top 5 ligada gol urish bo'yicha 3-chi o'rinda. Hujumchi Aleksandr Lyagazet Lyonga qaytgandan so'ng muntazam ravishda raqiblar darvozasini ishg'ol qilyapti. Kecha Fransiya ligasining Lille'ga qarshi o'yinida 31 yoshli futbolchi joriy chempionatdagi 8-chi golni kiritdi. Opta ma'lumotiga ko'ra, Yevropaning 30+ yosh toifasidagi eng kuchli 5ta ligasining barcha futbolchilari orasida faqat Robert Lewandowski va Neymar joriy mavsumda undan ko'proq gol urgan. Ayni damda Aleksandr Lyagazet Liga 1 to'porarlar ro'yxatida Kylian Mbappe, Neymar va Jonathan Davidtan keyin 4-chi o'rinni egallab turibdi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.